Assalomu alaykum, Qubbo Chorva kanalining aziz obunachilari. Biz uzoqdan uzoq yaqindan kuzatib borayotgan ko'kala ana shved molimiz toshkentlik akamizga sotildi. Shu jonivor. Shu. Shu. Chiq jonivor. Chiq, chiq, chiq. Katta mol mana yaqin mol deb berib qo'ylar. 45 millionga Toshkentga sotdik, xudo xolasa. Tek tek tek. Baylan Odilbek. Man baylanmayman, o'zi baylab ola, qayerga baylayman buni? Cho'pir aka keling, baylab oling. Ha, bo'g'oz. Tort, tort. Ancha bordik yo'llar akalar. Yelinlari mana. Olgan odam baraka topsin, eson omon, sog' salomat yetib olsin. Kimga shunaqa mollar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasiz.